Hormang, usta. Salomat bo'ling. Darvozalarni ko'pchilik so'rayapti, nechi puldan o'rnatyapsiz? Установка, доставка miz bepul. Kvadratni 550 ming so'mdan qilib beryapmiz. Mana haytek, нержавейка li fasonimiz. Xudo xohlasa. Доставка lari qayergacha bepul? Vodiy bo'ylab установка, доставка miz bepul. Qolgan joylarga kelishilgan holatda qilib beraveramiz. Замок larichi, замок lari? Замок ni yaxshisidan qo'yib beryapmiz. Haylarga швеллер qo'yib beryapmiz. Mana нержавейка larda 0.8 нержавейка, mana banda bandasi yo'q, mana bu chiroyli bo'lib, tiniq bo'lib ko'rinadi. Ha. Vodiy bo'ylab доставка lari bepul. Vodiy bo'ylab Замок lari bep. Aloqaga chiqsa, Xudo xohlasa, borib o'lchab yetkazib berishimizgacha bepul. Darvozamizni 550 ming so'mdan 700 ming so'mgacha qilib beryapmiz. Materialni, profilni, qalin yupqaligiga qarab turib narxi o'zgaraveradi. Yaxshi. So'ra, Xudo xohlasa.